Кызай билди буну. Эне шу талибларды колунан авара билдик. Качып чыктык, уруш билдик. Бир гана бачам шаид билди. Өлтүргөн жойго намызнан кирди, уйма уй кирди. Бир тасын хак чыгарып алып кетти. Чыгарып алып кеткенден соң уну шу майданга отуп тайладылар. Ондан соң мусулмандар алып алып келди. Бир гана көн авылым бар эди, уну саттык. Шуну көрүп капаны билди, көмдүк. Shunday bir kun tag'i urush bo'ldi, keldi joyginasidan olib olib chiqardi. Ana shu chiqargani bo'ldi. Onasi boshqa ko'rmadi uni. Olib ketdi. Mana bugun asag'ri qoldi, bir ul bir qiz. Ana onasi shunday bo'lib gadoygar bo'lib, darbadar bo'lib qoldi. Sag'ir charon bo'lib. Ana shu rezlarni ko'rdik, shuning uchun ana darbadar bo'lib avora bo'lib chiqdik. Kiroya olib bera olmaymiz. Musulmonda hali seki o'tiribman, 2 oydan beri keladi, uylanaman, balam hali yo'q, hali yo'q. Birgina sag'irni bir bo'loni pulishlikka qo'ydim, birtaginasini maktabga qo'ydim, maktab ketadi. O'zi mana shu birgina qiz bilan o'tiribman shu yerga. Avval yaxshiroq edim, bora bir buyoq buyoqqa. Uncha uncha narsa topib kelaydim, o'lim hali kasalman, yuragim ketadi. Turolmayman, doktor borolmayman, pul bo'lmasa. Mana shunday rizq o'tiribmizda. Mana bular yig'laydi, kola deydi, non deydi, yaxshi narsa deydi, mamasi topolmaydi bulim. Ana shunday qilib avara bo'lib chiqdikda tolibni zulmidan. Ana birgina sag'irni bo'loni filishga 3 tamay, 2 tamay bo'lon olib keladi. 30 rupiya olib keladi, shu 30 rupiyani men 3 ta non olaman. Bittasi nimadan kelsa boradi, bir unchagina bo'talma, pipisima yig'adi, shuni sotadi, maktabini qarchini chiqaradi. Shahid bo'lgan o'g'lim 27-ga edi. Bugunasi 24-ga edi. Yigit edi bachalarim, yigit edi. Stokolni qilaydi. Yaxshi bo'lib ishlar keladi, yaxshi bo'laydi, ro'zi ro'zg'ori xotiniga beraydi. Men shu odam g'amiga emasdim, qo'yishib bolalarim bilan o'zi bo'lsa dedim. O'zim yoshligiga beva qoldim shularni, boqdim, davlatim katta qildim. Bir kun dar nima esin, albatta qismatima bor ekan balam, nima qilay endi. Kuni shunday ekan, 3 sag'ir o'lmasin, murdamni ko'msin. Sizdan yashirib nima qilay, bir uylikka borsam, bir murda uzundaga borsam, dasturxon ustidan qolgandek bo'lib kelaman, sag'irlarim yeydi deb. Odam zot o'lmaydi ekan, torvuz to'lmasa bacham o'lchib ham yaxshi o'lim, dutab dutab jo'nadi. Odam zot jo'nmaydi ekan, dutab turadi ekan. Bugun har vada yig'laydi, yuragim suv bo'ladi deydi otamga deydi. Otam qana momo deydi. Aytaman, keladi otajoning, keladi deb ularga diloso beraman. Hech musulmonda avlodi ota onasidan qolmasin.